Hamaga assalomu alaykum do'stlar. Sizlar bilan men Ulug'bek Usmonov Savdo.uz kanaliga xush kelibsizlar. Do'stlar, biz yana o'sha Rustamjon ukamizni mebel bozorlarida biz ukamiz mana shu Gentra avtomashinasini sotuvga qo'yganlar. Sotishdan maqsad mebellarga material olish kerak. Shuning uchun sotuvga qo'yildi. Qora Gentra 2021-yil. To'g'rimi Rustamjon? Sotishdan maqsad to'g'risini aytdim, shu mana mebellarimizga, materiallarga do'kon olyapsiz ekan, to'g'rimi? Ha, o'shanga yetishmovchilik bo'lib qoldi, to'g'risi. Aha. Keyin biz ham hali katta qolgan joylarga yuk chiqarganimiz sabablar bo'lib qoldi. Ishimizga bizga xalaq beryapti, do'kon ham olyapmiz-da, o'shanda. Abarotga xullas. Abarotga. Hurmatli obunachilar, ukamiz mana shu mebel bozorida yurg'izadilar. Zakazlar nihoyatda ko'pligidan to'g'risi ulgurmayaptilar. Buni endi shu abarotga, ya'ni shu mebel materialiga sotishga maqsad qildilar, to'g'rimi Rustamjon? Xo'p, 2021-yil, to'g'rimi? 2021. Endi qolganini o'zingiz tushuntiring. 2021 aka, toza mashina. Aha. Nima? Balonlar yangi aka. Xo'p. 5000 ham yurgan yo'qari bu balondan. Qora. Amerikanka qora. Nechinchi pozitsiya? 3-chi pozitsiya avtomat. 3-chi pozitsiya avtomat korobka. Polni tonirovka aka. Aha. Ruxsati bor tonirovkaga. Ruxsati bor, hamma yo'g'i bor aka. Tushunarli. Mana hurmatli obunachilar, salon qismini ko'rsatib o'taman. Hop, avtomat. Nechi? 1 bo'lami, 3 bo'lami bular? 3 aka. Avtomat 3. Demak, tepada lyuki bor. Mana obshivkalari, chexollari od dushi qilingan, qimmat chexollardan aka. Chexollari ham mana bu 3D deymiz. Bu ham qimmat aka, shuni o'zi ham 50 dollar. Yurgani qancha? Yurgani 20 ming aka. 20 ming yurgan. Toza yurgani. Shuni 2021. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, ichki tarafini ko'rsatib o'taman deng, narqa tarafini. Kojini odilka bilan chexollari qoplangan, polik chexollari zo'r, tonirovkalari qilingan. Yaxshi. Arqa stoplari, chiroqlari. Ha, amerikanka optrafara deyiladi aka. Xo'p, optrafaralari. Optrafara. O'zingiz qo'ygansiz bularni o'zi. Ha, o'zimiz tayyorlab ekanmiz. Aha. Tayyorlangan aka. Metani bormi? Metani yo'q aka. Men bitta shu metan qo'ysa bo'ldi klientlarimiz. Aha, metani yo'q. Metani yo'q aka. Xo'p, mana hurmatli obunachilar, Rustamjon ukamizni Gentralarni ko'rsatib o'taman. 2021-yil, amerikanka fari, to'g'rimi? Amerikanka fari mana tayyor, tuning qilingani, ravonmi? Ha, ravon brendida, tushunarli. Xo'p, endi narxiga bir tushuntirish berib o'tsangiz. O'zi aslida Chevrolet chiqqan bu. Aha, ravon qilib o'zingiz qo'ygansiz oblitsovkasini. 18 da bag'da ravon chiqmagan-ku. Xo'p, demak metani yo'q, yurgani 20 ming. 20 ming. Endi narxini ayting. Endi aka, buni xo'p. O'zi aslida buni bank qilib olganmanda aka, xohlasin to'lovlagan naqqa ham sotaveramiz, xohlasin nima ham. Endi variant sotaman, to'g'risi ko'proq aka. Aha. O'zi bankga olganim sababli. Menga 10 ming bersa, to'laymiz 2,5 milliondan 24 oy to'lasa bo'ldi. Demak, sizga 10 ming dollar beriladi. 24 oy 3,5 million so'mdan to'lov qolgan. 24 oy. To'g'ri aytdimmi? To'g'ri. Bo'ldi. Xo'p, dokumentda hech qanaqangi muammo bo'lmaydi. Hozir sizda bu, sizning nomingizdami, shuna bo'ladimi? 100% kafolat yega ekan. Bexijolat. Bexijolat. Mana shuncha bozorimiz, katta bozorimiz bor, to'g'risi aytib bizlar. Mana o'sha Rustamjon ukamizni mebel bozorlari, mebel rastasida biz Rustamjon ukamizni joylarida biz. I mana bu Gentra 2021 mashinasini sotuvga qo'yganlar. Demak, 10 ming dollar, keyin 24 oy 3,5 million so'mdan 558 ming so'mdan 3 million 558 ming so'mdan to'lovi bor. To'lovi bor. 24 oy. Aha. 24 oy to'lasa bo'ldi. Bo'ldi, tushunarli. Kraskalari hamma yo'g'i radnoy. Ha, radnoy. 3-chi pozitsiya. 3-chi pozitsiya aka. Mana bunday narsa bu birata iloji bo'lsa ustasini olib kelib tekshirib oladi. Bemalol. Xo'p, endi keyin mana Cobalt ham aytaylik. Cobalt ham sotyapsiz, ha? Cobalt ham sotiladi aka. Xo'p. Tanishtiravering. 2020 aka. 2020 Cobalt. 20. 54 ming yurgan aka. Xo'p. Kraskasi toza aka. Bitta ikkita deputatasi bor aka. Aha. Qolgan joyi toza, mashina xudo xolasa вообще chotka ahvolda. Pozitsiyasi qanaqa bo'ladi? 2-chi pozitsiya. 2-chi pozitsiya. To'r qilingan, nima? Hamma funksiya bor, konditsioner. Hamma yo'g'i bor. Diskalar nima aka? Hop. Mashina toza aka, вообще mingan haqiqiy. Kela, men o'tib olay shu yerga. Zo'r mashina aka. 2-chi pozitsiya Cobalt, hamma yo'g'i chotka. To'g'rimi? Demak, buni gazlari ham bor, a? Zavod ko'chi qoldi ekan. Xo'p, orqaga tonirovka urilgan. Orqa sochiladimi?
bittasi ochiladi. Oching bir metanni ham ko'rsatib qo'yaylik. 100 talikmi? Yo'q. 90 talik metanni ham bor. Mashina toza, vashi. Olib minadigan odam maza qiladi. Bo'ldi. 90 talik metanimiz bor. Faralari uje nima qilingan ekan? Bu joylari ham hamma yo'g'i radno ya kraskalari. Mana mana aytibdi aka, bu rektopga nomiga bo'ldi, bo'ldi. Velosipeddami, nima bo'ldi ekan? Lekin chiqarib qo'yilgan. Ha, qirib ketgan, lekin uni bu bilmaydi aka, mana misol. Rektopga xolos u. Xo'p, diskalari. Kraska problema, tomchi kraska tegmagan ekan. Yana bir bor ochib ko'rsatamanda salon qismini. Xo'p. Polik. Chixoli bo'lgan ekan, polik bo'lgan ekan. Chixol radno. Aha. Ha, bunun narxini aytamizmi Rustamjon? Aka, to'g'risi bugun bozorga chiqdik aka, 11 ham bermadi aka, 12 ming. Aka, shu kelishamiz aka, jinnamda. 2020. 2020, 54 ming yurgan. 54 ming yurgan. Mashina to'g'risi menga maza qiladi. Liboyki odam kelib minib ko'raversin aka mashina. Ikkala mashinani ham minib solishtirib ko'raveradi aka. Xo'p, nech pul deylik masalan buni narxini? 12 ming yo'lini qilib beramiz aka. 12 ming kami bor deylikmi? Tushunarli. Rustamjon ukamizni avtomashinalari. Qo'ng'iroq qilaverasizlar, nomerlar o'sha ekran ustida bo'ladi. Bemalol qo'ng'iroq qilib. Ikkala mashina ham. Nima joyi yo'q aka. Hali muammo joyi yo'q. Ketilgan odamlar bilasiz aka, nimaga mana to'g'risi bu mashinadan 20-30 ming degan nima yukimiz ham bor aka. Aha. Hech bir birovni aldab, birovni nima qilmaymiz. Bo'ldi, tushunarli. Xo'p, hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Avtomashinani sotishdan maqsad material olish kerak, chunki juda ham ko'p zakazlar olingan. Shuning uchun sotishga maqsad qildilar. Xo'p, ekrandagi nomlarga qo'ng'iroq qilib, bemalol bog'lansanglar ham bo'laveradi. Gentra 2021, Cobalt'imiz 2020. To'g'ri aytdimmi? Dostlar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Rustamjon ukamizning nomlarini ekran ustiga qo'yib qo'yaman.